Qur'oni Karim Alloh azza va jallaning kalomi nimaga boshqa kitoblardan afzalligi, ustunligi bor? Hech bizda savol tug'ilganmi? O'ylab ko'rganmizmi? Masalan, uchun Injil bor, Tavrot bor, Zabur bor, İbrahim alayhissalomga nozil qilingan Suhufi İbrahim bor, ya'ni İbrahim alayhissalom sahifalari bor. Masalan, İbrahim alayhissalom Abul Anbiya, anbiyolar, payg'ambarlarning otasi hisoblanadi. Lekin oxirgi kalom Qur'oni Karim barcha kitoblardan afzal. Ya'ni afzalligi jihati barchasini muhayminan alay, musaddiqan lima bayna yaday, o'zidan oldingilarni tasdiqlaydi bu Qur'on va to'ldiruvchi bu Qur'on. O'zgartirishli yo'q. Hech kim o'zgartira olmaydi. Hattoki bir qabila, arab qabilasidan bo'lgan bir qabila, mana shu bir joyni olib tashaylik, o'rniga falon summa beramiz, falon ani dinorlarda beramiz deganda o'zgartirilmagan, yo'q deyilgan. Chunki Alloh azza va jalla inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun deydi. Albatta biz bu zikrni o'zimiz nozil qilganmiz, o'zimiz saqlab qo'yamiz deydi. Lekin asosiy nuqta nima desa, Alloh azza va jalla Qur'oni Karimni qadr kechasida tushirdi. Qadr kechasida tushirdi. Ramazonni qadr kechasida tushirdi. Qur'oni Karim kitoblarning eng afzaliga aylandi. Bu Qur'oni Karim payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga nozil qilindi. İnsoniyatning eng afzaliga aylandi, bashariyatning eng afzaliga aylandi. Endi bu Qur'oni Karim Ramazonni o'sha qadr kechasida nozil qilinganligi uchun qadr kechasi yil 12 oy ichidagi 365 kun ichidagi eng afzal kun hisoblanadi. Endi bu Qur'oni Karimni qabul qilib olgan bu ummat ummatlarning eng yaxshisi bo'ldi. Alloh azza va jalla buni Oli Imron surasida aytib qo'ydi. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ummatlar uchun, boshqa ummatlar uchun chiqarilgan eng yaxshi ummatmiz biz. Nimaga desa, bizda chunki Qur'on bor. Ana endi bu Qur'oni Karimni o'zida jo qilgan, qalbiga jamlagan, uni o'qigan, unga amal qilgan, hayot kechirgan kishi insonlarning eng afzaliga aylanadi. Qarang. Kitoblarning afzali eng afzali Qur'on. Kunlarniki qadr. Payg'ambarlarning eng afzali payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Ummatlarning eng afzali ummat Muhammad. Eng afzal inson insoniyat ichida. Dunyoda bo'lsin yo oxiratda Qur'oni Karimni qalbiga joylagan kishi. Qur'onni o'qigan, Qur'onni yodlagan. Chunki Qur'on bilan oshno bo'lgan kishi o'z-o'zidan Robbisi bilan bo'lgan muloqot paydo bo'ladi. U muloqot antenna kerak emas. Paynet solmaysiz unga. U haligi sivas har doim onlayn bo'lib turadi. Ya'ni tiqilish, tirbandlik bo'lmaydi. Svet o'chib qolsa telefonlar ishlamaydi, antennalar ishlamaydi. Qur'oni Karimni o'qishimiz bilan o'zi biz o'qiymiz-u, lekin Alloh azza va jalla o'sha Qur'onni o'qiyotgan paytimizda bizga gapiradi. Chunki kalomulloh deymiz, Qur'on Allohning kalomi deymiz. Allohning kalomi o'qilganda Alloh azza va jalla o'sha bandasiga gapirayotgan bo'ladi. So'zlayotgan bo'ladi.